29 aprel kuni Turkiyaning Istanbul shahridagi sanoat hududida portlash sodir bo'ldi. Oqibatda 3 kishi halok bo'ldi, 9 kishi esa jabrlangan. Bu haqida RIA Novosti xabar berdi. Qayd etilishicha, zavoddagi yong'indan so'ng portlash sodir bo'lib, 3 kishi halok bo'lgan. Yong'inda tutundan nafas olayotgan o'tuvchi ham jabrlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, hodisa vaqtida qurbon bo'lganlar orasida tutundan zaharlangan o'tuvchilar ham bor. Yong'inga nima sabab bo'lgani ma'lum emas. Xodimlar bilan gaplashmoqdamiz. Ular bombaga o'xshash portlashni eshitganini aytdi. Yaqin atrofdagi zavodlarda ishlaganlar xavfsiz hududlarga jo'natildi. 10 ga yaqin o't o'chirish mashinasi yetib keldi. Tutundan bog'ilib qolgan o't o'chiruvchilarga tez yordam mashinalari jo'natildi. O't o'chirish brigadasi ham shifoxonaga yetkazilgan, deyiladi xabarda.